Hamyurtlarimiz diqqatiga! Endi siz Moskva, Sankt-Peterburg, Krasnodar shaharlaridan O'zbekistonga yoki bo'lmasam O'zbekistondan Rossiyaga hattoki dokumentsiz bo'lsa ham ishonchli, arzon va qulay Maftun opa boshchiligida yetib olishingiz mumkin. To'liq ma'lumotlarni esa ekranda ko'rib turgan raqamlar orqali bilib olishingiz mumkin. Shu bilan birgalikda Moskva, Sankt-Peterburg, Sankt-Peterburg, Moskva taksi xizmatlari ham har kuni sizning xizmatingizda bo'ladi. Граница ga kirdi, chiqdi xizmat ham mavjud. Hoziroq murojaat qiling, xizmatga kafolat beramiz.